Ellikqal'a tumani ichki ishlar bo'limi binosining oldida saf tortgan ichki ishlar bo'limi va yo'l patrul xizmati xodimlariga Ellikqal'a tuman prokurori o'rinbosari Nizomiddin Yo'ldoshev, tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i Quvonchboy Uzoqbayevlar keyingi paytlarda tumanda sodir qilinayotgan jinoyatlar va huquqbuzarliklar xususida gapirib, jinoyatchilikning oldini olish borasidagi ishlar samaradorligini yanada oshirish lozimligini ta'kidlab o'tdilar. Ta'kidlanishicha, Ellikqal'a tumanida keyingi paytda o'g'irlik jinoyati ko'payib bormoqda. Bu jinoyatning sodir qilinishida esa ayrim joylarda kuzatuv kameralari ishlamasligi, ayrim tashkilotlarda tungi qorovullik paytida mas'ul xodimlarning o'z o'rnida bo'lmasligi, qolaversa, ayrim fuqarolarning o'z mol-mulkiga e'tiborsizligi va kerakli xavfsizlik choralarini ko'rmaganligi sabab bo'lmoqda. Mana shu kabi muammolarni bartaraf qilishni maqsad qilgan tungi reyd tadbirlari 22:00 da start oldi. Reyd tadbirini o'tkazish yuzasidan xodimlarga tushuntirish va topshiriqlar berildi. Mamlakatimizda chet el fuqarolariga ham belgilangan qonun-qoidalarga amal qilgan holda O'zbekiston hududida erkin yashash, ishlash, tadbirkorlik faoliyatini olib borishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. O'tkazilgan tungi reyd tadbirlari davomida tumanimizda istiqomat qilayotgan chet ellik fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, muammolarini o'rganish maqsadida ular yashayotgan xonadonlarda bo'lib, ular bilan suhbatlar olib borildi va kerakli tavsiyalar berildi. Ellikqal'a tuman prokurori o'rinbosari Nizomiddin Yo'ldoshev boshchiligida Bo'ston shahri hududidagi o'tkazilgan reyd davomida asosiy e'tibor kafe, bar, kompyuter xonalarida va boshqa ko'ngilochar maskanlarga qaratildi. Tadbir davomida tungi vaqtlarda maqsadsiz yurgan shaxslar aniqlanib, tegishli profilaktik tadbirlar amalga oshirildi. Xalqimizda o'zingni ehtiyot qil, qo'shningni o'g'ri tutma degan naql bor. Bino va ko'chalarga kuzatuv kameralarini o'rnatishdan ko'zlangan maqsad ham aynan jinoyatchilikning oldini olishdir. Buning uchun esa kuzatuv kameralari doimiy ravishda ishlab turishi lozim. O'tkazilgan tadbir davomida Bo'ston shahri hududida, xususan dehqon bozorga tutash hududdagi savdo do'konlari va kafelarda bo'lib kuzatuv kameralari holati o'rganildi va tushuntirish ishlari olib borildi. Tungi reydlarda kechki payt ko'chada bemaqsad yurgan fuqarolarga ham tushuntirish berildi va avtomashina haydovchilarining hujjatlari tekshirildi. Tadbir davomida aholi ko'p gavjum bo'ladigan Aqchakol aholi dam olish maskanlarida ham bo'lib, bu yerda dam oluvchilarning xavfsizligini ta'minlash borasida olib borilayotgan ishlar o'rganildi. Shuningdek, korxona va tashkilot binolarida tungi qorovullik paytida nazorat tartiblariga amal qilish holati o'rganildi. Ellikqal'a tuman prokurori o'rinbosari Nizomiddin Yo'ldoshev reyd tadbirlari davomida Ellikqal'a tuman tibbiyot birlashmasining mastlik holatini tekshirish va saqlash xonasini, u yerdagi kuzatuv kameralarini, xonaning xavfsizlik holatini ko'zdan kechirdi va navbatchi tibbiyot xodimlari bilan suhbat olib bordi. Tun yarimiga qadar davom etgan reyd tadbirlari yakunida o'tkazilgan saf ko'rigida yana bir bor jamoat tartibini saqlash, hududda o'g'rilik, bezorlik va boshqa jinoyatlarni oldini olishda hushyorlikni yo'qotmaslik, bayramlar arafasida o'z vazifalariga yanada mas'uliyatli bo'lish lozimligi ta'kidlandi. Eslatib o'tamiz, tungi reyd tadbirlari davom etmoqda.